Tadam! Qochdik. Aka, Yo'q. qoch! To'xta. Voy! Bu yoqqa kel. To'xta. Bu yoqqa. Qaysi biring bu? Aka, aka, men, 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 men. Aka, men. Nima qilib yuribsan? Ana ikkalasi majbur qildi. Kim u ikkalasi? Orif bilan Murod. Nima qilib yuribsan? Romantika qilmoqchi edik, sevgi izhor qilmoqchi edik. Sevgi izhori? Ish vaqtida sevgi izhor qiladimi? Hozir boraman, aka. Nima ishlamassan? 2 soat ko'p ishlab beraman. Nima avariya bo'ldim dedilaring? Shunaqa chaqirmasa kelmasdi. Ano qildi Murod hammasini. Murodni ham, seni ham. Aka, tepma. Aka! Voy! Qaysi biri bu? Aka, kechiring. Yech, mana buni. Aka, ah, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilib yuribsan? Sevgi izhor qilmoqchi edim-da. Sevgi izhor qiladigan odam avariya bo'ldim deydimi? Men Ha? emas. Kim? Qaysi biri? Ana Murod. Murod? Ha? Ish nima bo'ladi? Ishga boramiz hozir, ha? Boramizmi? Ha, boramiz. Ha, borasan ishga. Ha, men mashinaga, qani? Ay! Sen hali qo'limga tushasan, Murod. Masxara bos. Senlarni mehringlayapsanlar. Senlarni deb bo'ldi. Yar, oldimga tushlaring. Romantikalaringiz sanlana.